Zil avtomobili so'ragan aka ukalarga Surxondaryo, Denovda mana shu Zilimiz sotiladi. Yili 86-yil. Qiziqqan aka ukalar pastda raqamlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Mana Zilimizni holati, полный краска dan chiqqan, mana kabinasida bir gram ishi yo'q, mana salonlarini обзор qo'yaylik. Qiziqqan aka ukalar bemalol telefon qilishlari mumkin. Sakkizta gaz baloni bor. Mana gaz balonlari holati, propanga ham yuradi. Hammasi yaxshi balonlar qo'yilgan, mana to'rtta balonlari holatini ko'rsataylik. Qiziqqan aka ukalar bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Mana Zilimizni holati, kuzovlari. Narxini 80 million deyapmiz, kelishtirib beramiz. Qiziqqan aka ukalar, Zil ishqibozlar aka ukalarga bitta bitta jo'natib qo'yamiz. Propanga ham, metanga ham yuradi, bir kalt. Motorlari moy yemaydi, motor qilingan, holati ideal holatda turibdi. Qiziqqan aka ukalar bemalol aloqaga chiqishlari mumkin, mana.